Xullas, jigarlar, 2019-yil Spark, balon holatlari yaxshi, nomerlarni ko'ryapsizlar. Оформление bo'ladi, generalni chiqmaydi, ABSlar bor, motor ochilmagan, konditsioner bor, hamma narsasi joy joyida, balon holatlari o'rtacha holatda, шумка lar yo'q, пробег i ham, akalar, hech qancha emas, электропакет, химчистка qilib qo'ygan ekanlar, bitta полик tashlab olasizlar, mexanika коробка, Mers deflektorlari bor, пробег ini ko'rsataman, akalar, hali hech qancha yurmagan ekan, 57 000 halol пробег ida. Xo'sh, salafanlar qilib chiroyli qilib qo'yilgan, o'zinglar uchun чехол полик qilib olasizlar, gazlari ham yo'q, faqatgina benzinda yurgan mashina ekan, qo'yilmagan, краска larni абсолютно top toza dedilar, akalar. Egalar nomerlari har doimgidek pastda, telefon qilib bemalol baraka qilsanglar bo'ladi. Xullas, telefon nomer ayting, aka. 95 95lik 299 299 15 15 11. 15 11, akalar, 15 11 telefon qilasizlar. Faqatgina оформление ga top toza, chiroyli qilib Spark haydayman deganlar uchun, akalar, 2019, краска lar toza, ABSlar bor, benzinda.